bismillahi rohmanir rohim bismillahi rohmanir rohim imom termiziy sunanlaridan darsimiz davom etyapti bugun birinchi oktyabr ikki ming yigirma ikkinchi yil ikkinchi kitobga yetib keldik namoz kitobi rasululloh sallollohu alayhi vasallamdan kelgan namoz haqidagi hadislar shundan bir yuz o'n uchinchi bob e'tibor bersak har bir kitobda boblarni yangidan boshlamaydi bu kishi masalan hozir namoz kitobi birinchi bob deyilishi kerak ediku termiziyda imojida shunaqa o'tdik bu yerda yo'q o'sha o'tgan boblarga raqami davom etib ketaveryapti bir yuz o'n uchinchi bob bau namoz vaqtlari haqida kelgan bob birinchi shundan boshlanyapti buni ham biz tafsilotini o'sha nasoiy ibn mojilar sharhida o'tdik ko'p to'xtalmaymiz نموذج بروز الخيط والقصص حادث ابن عباس رضي الله عنه مادن. نبي صلى الله عليه وسلم قال أمني جبريل عند البيت مرتين فصلى الظهر في الأولى منهما حين كان الفيء مثل شراكي ثم صلى العصر حين كان كل شيء مثل زلي ثم صلى المغرب حين وجبت الشمس وأفطر الصائم ثم صلى العشاء حين غاب الشفق ثم صلى الفجر حين برق الفجر va jabril kaba oldida 2 marta menga imom bo'ldi peshinni o'qidi birinchi martada soya shirokdek ya'ni oyoq kiyimni ipidek bo'lgan paytda ya'ni maqsad bu yerda qisqagina payt soya haligi peshin paytdi shunaqa qisqa bo'ladi-ku, ya'ni. hozir tafsir darsida de aytdik shuni peshin paytda soya eng qisqargan vaqti bo'ladi demak tik paytidan de eng og'ganda peshinni o'qidi birinchi so'ngra asrni ham har bir narsaning soyasi o'zini mislidek bo'lgan paytda o'qidi so'ngra shomni quyosh botgan paytda ro'zador iftor qilgan paytda o'qidi so'ngra xuftonni shafaq g'oyib bo'lganda o'qidi so'ngra bomdodni fajr chiqqanda ya'ni osmonda yorug'lik paydo bo'lgan va ro'zadorga ovqat harom bo'lgan paytda o'qidi endi mana bu hammasi hozir besh mahal namoz jarol alayhisalom rasulloh allh alayhi vasallamga bularni kirgan paytida o'qib beryapti birinchi vaqtida peshin asr shom xufton bomdod hammasi eng birinchi vaqtida o'qib berdi so'ngra ikkinchi kuni ikkinchi marta namoz o'qib berdi peshinni har bir narsaning soyasi bir, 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 bir misldek bo'lganda ya'ni o'tgan kuni haligi asrni vaqti kirdiku ki, ana o'shanga taqab o'qidi so'ngra asrni ham har bir narsaning soyasi ikki barobar bo'lganda o'qidi so so'ngra shomni lekin o'sha birinchi so kunni vaqtida o'qidi so'ngra xuftonni kechaning uchdan biri ketganda so o'qidi so'ngra bomdodni yer yorishganda o'qidi so'ngra menga jibril qaradida ey muhammad sallallohu so alayhi vasallam mana shu sizdan avvalgi ambiyolar vaqti vaqt ana shu ikki vaqtning o'rtasidadir dedi demak birinchi kuni namozlarni hammasini kirgan vaqtida o'qib berdi ikkinchi kuni namozlarni hammasini chiqish vaqtiga taqab o'qib berdi shunda ikki kunda mana namoz vaqt mana shu vaqtlarning dedi mana bu dalilki fe'liy ta'lim qavliy ta'limdan muhim jabroil kelib rasululloh salllohu alayhi vasallamga qavl ya'ni so'z bilan mana shu mana shu vaqtlarda namoz o'qiysiz deb ketsa bo'lardi unday qilmadi ikki kun atay kelib birinchi kirgan vaqtida keyin chiqish vaqtida o'qib ketdi namozlarni o'zimizda aytadiku ming marta eshitgandan bir marta ko'rgan yaxshi deydi yani ana shu gap shuni tasdig'i yani ana shuning uchun ham darslarda ham imkon qadar dars beruvchi odamlar ko'rsatib videoda kerak bo'lsa doskalar bilan yozib chizib mana shunaqa qilib dars berish kerak hozir masalan tafsir darsida qarang qancha narsani gapirdik uncha üçü muncha odam tushunmaydi men o'ylayman ku gaplarni lekin mana shu narsalarni bunday ko'rsatib qilinsa qancha tushunarli bo'ladi endi uni imkoni bor odamlar qilishi kerak shuning uchun ham endi e'tibor beraylik namozga kirish va chiqish vaqtlarini birinchisi peshinni ko'rsatyapti birinchisi o'sha soya shunday og'gan soya botinkani ipidek oyoq kiyimni ipidek ya'ni qisqagina bo'lgan paytda deyilyapti demak peshin soya endi og'ganda kirar ekan ho'p keyin asrchi har bir narsaning soyasi mislek bo'lganda ekan masalan bitta qalamni oling shu qalamni soyasiga qarang agar shu qalamni o'zidek bo'lib turgan bo'lsa asr kirdi degani albatta bu yerda o'sha soyani peshin vaqtidagi soya chiqarib tashlab o'lchanadi masalan peshin vaqtida har bir narsani o'zini soyasi bo'ladi dediku qiyom paytida u ba'zi joylarda ekvatorga yaqin joylarda bo'lmaydi ham o'zi ekvatordan uzoqroq shimoliy janubiy mintaqalarda uzun bo'ladi quyoshni egilib tushganligi sbabdan shunga qarab hamma o'zi o'lchab olishi kerak qiyom paytidagi asli soyani keyin ana shunga qo'shimcha narsaning soyasi o'zini bir baravari bo'lsa asr kirdi degani peshin chiqdi ho'p endi shomni kirish vaqti qachon ekan quyosh botganda ro'zador og'zini ochgan paytda ya'ni quyosh botishi degani ham uni qoshi botishi tagi botishi emas tagi botgan bo'lsa hali shom kirgani yo'q ro'zador iftor qilishi ham halol emas qoshib otish kerak tepasiga shunga xuftonni qachon o'qiyapti kiruvchi vaqti shafaq g'oyib bo'lishi kerak shafaq degani mana quyosh botgandan keyin osmondagi qizillik ana shu yo'qolsa xufton kirdi degani keyin bomdodni qachon o'qidi tong chiqqanda bu ham fajr sodiq fajr kozib emas ikkita fajr bor birinchisi fajr kozib bir yorishib o'tib ketadi yolg'onchi tong deyildi ikkinchisi fajr sodiq haqiqiy tong bu ya'ni quyosh chiqar taraf kundalangiga yorishib keladi u fajri kozib bo'lsa uznasiga yorishgan bo'ladi fajr sodiq kundalangiga yorishadi ya'ni janub shimolga qarab yorishadi ana shunda bonot vaqti kirdi degan ro'zadorga ovqat harom bo'ldi ho'p chiqish vaqtlari qachon ekan peshinni keyin anavi birinchi kunda asrda o'qigan vaqtda o'qib beryapti demak har bir narsani soyasi bir barobar bo'lganda endi unda asl qazo bo'lgan bo'ladi e, peshin qazo bo'lgan bo'ladiki asr kirsa desa o'shanga taqab o'qiyaptida aynan o'sha vaqtda boshlayapti degani emas demak har bir narsani soyasi bir barobar bo'lishga bar yaqin qolganda o'qiyapti o'qib bo'lganda o'zi asr kirib ketyapti peshinni oxirgi vaqti shu ekan demak bunga ko'ra peshin bilan asr ulashib ketadi ikki namoz vaqtni o'rtasida bo'shliq yo'q xuddi shuningdek asrni keyin har bir narsaning soyasi ikki barobar bo'lganda o'qidi endi bunga ko'ra demak narsaning soyasi ikki barobar bo'lsa hali quyosh botmagan bo'lsa ham asr vaqti chiqibdi degandek ma'no chiqyapti ammo boshqa hadislarda bilamiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarkim asrdan bir rakatiga quyosh botishdan avval yetib qolsa namozga yetibdi degan shunga ko'ra bu hadis bilan algi hadisni qanday jamlaymiz mana bu yerda hozir ixtiyoriy paytda kechiktirilishi mumkin bo'lgan vaqti bayon qilinyapti asrni quyosh botgani yo'q deb yuravermaslik kerak ixtiyoriy holatlarda imkon bo'lganda ya'ni narsani soyasi ikki barobar bo'lguncha o'qish kerak aslida uni endi qanday qilib o'lchayman men desangiz odatda narsaning soyasi ikki barobar bo'lishidan avval quyosh charaqlab turgan bo'ladi agar quyosh so'lib qolgan bo'lsa bunday tik qarolaydigan bo'lib bilingki narsani soyasi ikki barobar bo'lgan o'tib ham ketgan bo'ladi ana shunda gunohkor bo'ladi odam aslida o'shangacha kechiktirsa agar qachon kechiktirish mumkin zarurat holatlari bo'lib qoldi imkon bo'lmadi o'qishga ana shu paytlarda qazo bo'ldi deyilmaydi garchi quyosh sarg'ayib so'lib narsaning soyasi ikki barobar bo'lib qolgan bo'lsa ham bir rakatiga ulgursangiz ham o'qib olasiz bu zarurat holatlariga tegishli vaqt bo'ladi aslida asr vaqti ham shom vaqtiga ulanib ketadi shu zarurat paytida lekin ixtiyoriy paytda ulanmaydi keyin asrni o'qii shomni o'qidilar birinchi kun vaqtida demak shomni vaqti shu darajada qisqaki uni avvalgi vaqti keyingi vaqti degan gap yo'q shuning uchun ham ikki kunda ham shomni bir vaqtda o'qiyapti jabroil alayhissalom shuning uchun shomga e'tibor berish kerak uni vaqti juda yam qisqa shafaq tezda yo'qolib ketadi endi bu ham mintaqaga qarab har xil masalan ekvator mintaqalarida shunday shom juda yam qisqa bo'ladi janubiy shimoliy qismlarda yerda shom uzun davom etadi quyosh botgandan keyin ham uzoq vaqt shafaq yo'qolmay turaveradi vaqt mintaqaga qarab ya'ni bu yerni yumaloqligi sababdanda hamma joyga bir xil tushmaydi quyosh so'ngra xuftonni kechaning uchdan biri ketganda o'qidi deyilyapti ya'ni e, demak xuftoni qazo bo'lish vaqti kechani uchdan biri o'tishligi masalan kechqurunni olti soat deb olsak xufton vaqti kirgandan keyin ikki soat o'tishi xubtonni vaqti ixtiyoriy vaqti chiqdi degan ammo zarurat paytda xubtonda ham bomnutgacha davom etadi zarurat payt bomnutgacha lekin ixtiyoriy payt bo'lsa kecda kechani uchdan biri ba'zi rivoyatlarda esa yarmigacha deyilgan muhimi mana shunday namoz vaqtlarini bayon qilib keyin vaqt mana shu ikki vaqtning o'rtasidadir payg'ambarlar vaqti shu deyildi dalilki bizni namozimiz kabi payg'ambarlarda ham mana shunday namozni vaqtlarga belgilangan bo'lgan endi abu iso termiziy aytadilar bu bobda abu hurra burayda abu muso abu masud al ansoriy abu said jobir amr ibn hazm baro anas roziyallohu anhulardan ham hadis kelgan ya'ni namoz vaqtining hadisi keyingi hadis bir yuz elliginchi hadis jobir ibn abdulla roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar jabroil menga imom o'tdi deb keyin ibn abbosni shu ma'nodagi hadisini zikr qilganlar unda asrni kechagi vaqtida peshinni o'qidi degan joyi kelmagan faqat yuqoridagi rivoyatda keldi u peshinni kechagi kundagi asr vaqtida o'qidi deyildiku bu rivoyatda o'sha joy yo'q ekan zarar qilmaydi boshqa hadislarda keldi abu iso aytadilar bu hadis hasan sahih g'arib hadis ibn abbosning hadisi esa hasan sahih hadis u yuqoridagi muhammad aytdi kim muhammad buxoriy namoz vaqtlari haqidagi eng sahih hadis jobur hadisidir mana shu hozir hadis u nabiy salllohu alayhi vasallamdan rivoyat qilgan jobirning namoz vaqtlaridagi haqidagi hadisini ato ibn abu raboh amr ibn dinor abu zuberlar jobir ibn abdullahdan rivoyat qilgan ki nabiy sallallohu alayhi vasallamdan deb o'sha vahib kayson jobirdan rivoyat qilgan nabiy alayhi vasallamdan degan hadisiga o'xshash rivoyatlar kelgan ho'p endi qarang jabroil alayhissalom rasulullohga imom o'tib berganliklari farishta odamlarga imom o'tish joizligiga dalil bu farishtalar ba'zilar aytgandek shunchaki ezgulikning ramzi emasligiga dalil masalan ibn sino agar endi sahih bo'lsa nisbat berilgan sinoga farishta degan alohida bir maxluq yo'q degan olloh alam aytganmi aytmaganmi lekin shu gap bor ibn sinoda shuning uchun taklif bergan burgan ulamolara farishtadan maqsad ezgulik degan ana shu hadislar deyapmiz o'sha ibn sino yoki o'shani fikri bo'lganda ham raddiyaki agar farishta quruq ezgulikdan iborat narsa bo'lganda rasululloh sollallohu alayhi vasallam namozni o'sha ezgulikka ishonib imom ya'ni ou bir alohida maxluq bo'lmaganda u shunchaki bir sifat bo'lganda farishta alohida bir maxluq ekan u shunchaki ezgulik emas endi qarang bizni muvakkal qilingan ibodatlarimizga maloyikalar muvakkal qilinmagan to'g'rimi mu? ularni o'zini ibodatlari bor bizdagi besh mahal namoz o'qimaydi ular o'zlarini ibodatlari bor ularni besh mahal namoz bizga buyurilgan shunga qaramay rasululloh sollallohu alayhi vasallam boshqacha ibodat qilayotgan malakka iqtido qilyaptilarmi endi bugun ba'zi odamlardan ajablanasiz o'zini mazhabidagi namoz o'qimagan odamga iqtido qilmaydi yaxshi ham farishta emas ekansan deysizda o'shanga qarab yaxshiyam bir odam ekansan o'zingga o'xshagan odamga iqiddo qilyapsan bir mazhabingga sen ham odam u ham odam seni mazhabingga muvofiq kelmaydigan odamga ergashmaysanmi seni diningda bo'lsa u ahli sunna jamoatida bo'lsa ba'zi masalalarda sen bilan mazhabda boshqacha bo'lgani uchun unga iqtdo qilmaysanmi haramga borib olib alohida namoz o'qiyotgan odamlar bor nima emish u mazhab boshqacha ekan paypoqmasa tortar ekan u omindirekan qilar ekan qo'lini kindigiga qo'ymas ekan ana shunaqa bahonalar bilan o'ziga o'xshagan bir odamga iqtido qilmaydi o'shanga aytyapmiz ey nodon sen odamni qo'y umuman olganda o'zi ibodatlari boshqacha bo'lgan malakka iqtido qilyaptilarku rasululloh endi boshqa mazhabdagi odamga iqtido qilib bo'lmaydimi qanaqa gap bu shu odamlar hadisni qayeriga o'qiydi tushunmaysiz mana shu hadislarni o'qisa shularga dalil chiqadi shunda

asr namozining avval vaqti uni avval vaqti kirganda va uning oxiri esa quyosh sarg'iganda va shom namozining avval vaqti quyosh botganda va uning oxiri vaqti esa ufuq g'oyib bo'lganda va uning avval xufton namozining avval vaqti ufuq g'oyib bo'lganda va uning oxiri vaqti esa kecha yarim bo'lganda va bomdod namozining avval vaqti tong chiqqan paytda va oxirgi vaqtda esa quyosh chiqqan paytda bu hadis yuqorida o'tgan hadisga sharh bo'lyapti chunki qarang peshindan avvalgi vaqt quyosh zavolga ketganda deyilganda av oyoq kiyimni ipida soya bo'lgan deganga sharh bo'lyapti oxirgi vaqt asr kirganda deyilyapti va u qachon dedik o'sha bir barvar bo'lganda narsani soyasi yani asrni avvalgi vaqti mana shu paytda oxirgi vaqti bo'lsa quyosh sarg'ayganda mana ikki barvar bo'lsa deyilgandiku u rivoyatda ikki barvara qachon bo'lar ekan quyosh sarg'ayganda sarg'ayishi degani bunday qarasangiz bo'ladigan holatga kelib qolgan bo'ladi so'lib qolgan bo'ladi shomni avval vaqti quyosh botganda oxiri vaqti esa ufuq g'oyib bo'lganda ufuq deb mana bu yerda o'sha tafsir shafaqnqi ufuq shafaq ya'ni qizillik quftonni avvalgi vaqti ya'ni avvalgi vaqti o'sha shafaq g'oyib bo'lganda oxiri vaqti bo'lsa kecha yarim bo'lganda mana Bosa, bu yerda yuqorida uchdan biri degan bo'lsa bu yerda yarim bo'lgan deyilyapti bu zid emas bir biriga ehtiyoti shu degani uchdan biri agar ham kechiktirsak yarmigacha yoki kechani qisqa va uzunligiga qarab bu ikki xil hukm kelgan masalan yozi kuni tun qisqa bo'ladi ana shu paytgacha kechani yarmigacha xubtonni kechiktirish emas shu paytlarda yozi kunlarda kechani uchdan birigacha xubtonni kechiktirish joiz bo'ladi qishdi kuni tun uzun bo'ladi o'n ikki soatlab davom etadi ba'zi mintaqalarda undan ham ko'p mana bu paytda yarmigacha kechiktirilish joiz bo'ladi kechqurun uzun chunki rivoyatlar mana shunday jamlanadi bomdod tushunarli avvalgi vaqti tong chiqqanda oxirgi vaqti esa quyosh chiqqanda termiziy aytadilar bu bobda abdulloh amirdan ham hadis kelgan va men muhammaddan eshitdim ya'ni buxoriydan hadis amash mujohiddan rivoyat qilgan ekan namoz vaqtlari haqida o'sha sahihroq ekan muhammad ibn fuzayl amashdan rivoyat qilgandan ko'ra ya'ni boshqa yo'ldan keltiryaptia hadis o'sha sahihroq yo'li deyapti va muhammad ibn fuzayl hadisini esa xato dedi muhammad ibn fuzayl unda xato qilgan dedi muhammad ibn fuzayl hozir yuqorida o'qigan hadisimiz endi bu ma'nosi to'g'ri lekin boshqa rivoyatlardan to'g'riroq kelgan deyaptida keyin hadis sanadiga tegishli gaplar bu muhim emas keyingi bob yana shu namoz vaqtlariga tegishli bir yuz yani, be o'n beshinchi yani, bob bir yuz ellik ikkinchi hadis sulaymon ibn burayda otalari burayda roziyalohu anhua bu kishi nabiy sallallohu alayhi vasallam u kishi aytadilar nabiy sallallohu alayhi vasallam oldilariga bir kishi kelib namoz vaqtlari haqida so'radi rasululloh aytdilar aqimmana inshaalloh biz bilan turgin inshaalloh dedilar ya'ni bayon qilib beraman deganlar mana bu yerda ham so'z bilan emas fe'l bilan bayon qilish uchun olib qoldilar o'sha odamni keyin bilolga buyurdilar bomdod chiqqan paytda qomat aytdi so'ngra unga buyurdilar quyosh zavolga ketganda qomat aytdi bu peshin vaqti peshinni o'qidilar so'ngra unga buyurdilar asrni o'qidilar ya'ni bilol qomat aytgandan keyin asrni o'qiganlarida quyosh baland oppoq turgandi birinchi kirgan vaqtda o'qiyaptilar so'ngra shomni buyurdilar quyoshni qoshib otgan paytda so'ngra quftonni buyurdilar qomat aytdi shafaq g'oyib bo'lganda so'ngra ertasi kuniga bomdodni yorishtirib o'qidilar peshinni ham salqinlatib o'qidilar va an ama an yubrida va juda salqinlatib o'qidilar juda kechiktirib o'qidilar quyosh singandan otashi tashi singandan salqinlagandan keyin o'qidilar so'ngra asrni buyurdilar quyosh oxirgi vaqtiga borganda o'shanda asrni qomat atib o'qidilar ya'ni o'tgan kungi vaqtdan keyingi vaqtda favqa makanat degani shu e, bir narsani soyasi ikki barobar bo'lganda o'qidilarda o'tgan kundan ko'proq degani shu yani so'ngra shomni ham kechiktirdilar shafaq g'oyib bo'lishdan ozgina avvalgacha so'ngra sutonni buyurdilar qomat aytdi kechaning uchdan biri ketganda so'ngra aytdilar qani namoz vaqtini so'rayotgan odam haligi odam men dedi rasululloh aytdilar mavaqitu solat kaa bayna hazayn namoz vaqtlari mana shu ikki vaqtning orasidadir dedilar xulosa bu hadislarni hammasida o'sha bitta ma'noga borib taqalyapti namozni ixtiyoriy vaqtlari bo'lar ekan iztiroriy vaqtlari ekan ya'ni majburiy vaqtlari ixtiyoriy vaqtni asrda soya ikki barobar bo'lguncha majburiy vaqt quyosh botguncha xuftonda ham xuddi shunday ixtiyoriy vaqt qish yozga qarab kechaning uchdan biri yoki yarimi o'tgancha iztiroriy majburiy vaqt bo'lsa bomnotgacha shomni vaqti esa bitta ekan deyarli o'sha quyosh botgandan o'qishi shafaq shaffaq g'oyib bo'lib qolmaguncha peshinni tushuntirdik bir barobar soya bo'lguncha faqat bizni hanafiy mazhabda ikki barobar bo'lishi kerak deb olgan lekin u marjuh gap o'shangacha o'qish joiz deydi to'g'risi bir barobar bo'lguncha o'qish joiz asl vaqti kirishi ham xuddi shunday bir barobar bo'lganda kiradi bizni hanafiy mazhabda ikki barobar bo'lganda kiradi deydi unda kechikib ketgan bo'ladi hadislarga ko'ra u qazo bo'lish vaqti bo'lib qoladi shuning uchun ham hanafiy mazhabda gap marjuh endi yana bir masala qoldi bu yerda ho'p ba'zi mintaqalarda quyosh olti oylab botmaydi masalan shimoliy qutbda yoki sun'iy yo'ldoshda bir soatda yer yuzini aylanib chiqadi u qanaqa qilib namoz o'qiydi ular soyalarni unaqa o'lchab bo'lmaydi mana shimoliy qutbda agar olti oy quyosh botmaganda ular olti oyda bor yo'g'i uch mahal namoz o'qish kerak bo'lib qoladi beshin asr shomni yoki ikki ekvator nimadagi sun'iy yo'ldoshdagilar ham xuddi shunday dedik ular tinimsiz namoz o'qishi kerak suniy şey, yo'lda kishi tinimsiz namoz o'qish uchun chiqmaydiku quyosh tinimsiz ikki barobar uch barovar botgan chiqqan aylanaveradi mansyerni atrofida ular aylanishi sababdan bular shuning uchun ham yerdagi namozga qiyoslaydi bunga da, dalil o'sha dajjol hadisi bir kun uni bir yildek o'tadi deganlarku shanda qanday namoz o'qiymiz degan sahobalar bir yil namozini o'lchanglar deganlar o'shani o'lchanglar deganlar ya'ni bir yilda necha mahal namoz o'qiymiz deb o'lchaydi masalan biron mahal shunga bo'lib bo'lib o'qiydi keyin o'sha shimoliy qutbdagilar ham olti oy quyosh botmasa sun'iy yo'ldoshdagilar ham quyosh ming marta chiqadi botadi qizig'i yo'q ular yerdagi vaqtga qarab o'lchaydi endi muammo yerni qayerga qarab o'lchaymiz yerda ham har xil vaqtku eng yaxshisi kabaga qarab o'lchash ya'ni kabani vaqtiga qarab agar kabada peshin bo'lgan bo'lsa peshin o'qiydi kabada asr bo'lgan bo'lsa asr shon bo'lgan bo'lsa shon ana shu eng yaxshi yechim usuni yo'ldosh namoz o'quvchilar va qutblarda namoz o'quvchilarga endi ba'zi toifalar mana hizbiylar shunga o'xshaganlar namoz soqit bo'ladi unaqa vaqtda deydi namoz hech qachon soit bo'lmaydi u qo'linglardan kelgancha allohga taqqo qilinglar degan oyatga binoan yoki rasululloh hadisda bir narsaga buyursam qodir bo'lganlaringcha qilinglar degan oyat hadislarga binoan ana shunday kabaga qiyoslab qodir bo'lgancha o'qilinadi lekin soqit bo'lmaydi soqit bo'ladi deyish bu umuman noto'g'ri gap shu yerda to'xtaymiz keyingi bob bomdodni afzal vaqti haqida ekan bir yuz ellik uchinchi hadisdan inshaalloh davom ettiramiz allohu alam bismillahir rohmanir rohiym imom termiziy rohmaullohing sunalaridan darsimiz davom etyapti bugun ikkinchi oktyabr ikki ming yigirma ikkinchi yil namoz kitobidan bir yuz o'n oltinchi bobga yetdik bomdod namozini g'alas vaqtida o'qish kerakligi g'alas degani hali tong xira paytida yorishmagan paytida endi eng avval vaqtida o'qishsh sunnatligi yani chiqadi bundan bir yuz ellik uchinchi hadis oysha roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhiayollar osha onamiz aytyaptilar <laughs> rasululloh sollallohu alayhi vassallam bavnotni o'qirdilar <laughs> o'shanda ayollar <laughs> ketardi namozdan qaytib shunda kiyimlariga o'ranib <laughs> qaytardilarda tong xiraligidan ular tanib bo'linmasdi <tabi> rivoyatda aytadi mutalafiat deb ya'ni ayollar o'ranib olganligidan xullas bomdodni erta o'qiganliklari chiqyapti bu shu darajada erta o'qigan ekanlar ayollar tanib bo'linmasdi erkakmi ayolmi bilib bo'linmasdi u'ranib ketardi ayollar ya'ni hop endi bundan birinchidan mana bomdodni erta o'qiganligika dalil chiqsa ikkinchidan ayollar bomdod namozga chiqqanligiga dalil chiqadi ayollar demak namozga chiqishligi joiz masjidga jamoat jamoatgaya uchinchidan ayollar tanib bo'linmaydigan darajada o'ranib yurishligi kerakligi chiqadi buni haligi hijob paranji arablarni urfi de yoytgan odamlar tushunishi kerak shuni sharhida aytganlar ayollar erkakmi ayolmi bilib bo'linmasdi hozir niqobni yomonlaydiganlarni bitta davosi qayerdan bilasan ichida buni bir erkak bormi ayol bormi deydi nima qilasan bilib buni ichidagini mana sahobalar zamonida ham bilib bo'linmagan ekan erkak bilan ayolni ichida ichidaagiuni kim bor erkak bormi ayol bormi ana shunaqa bo'lishi kerak ekan niqob o'zi ichida erkak bor ayol ayol borligi bilib bo'lmaydigan darajada mana shu shariy hijob bo'ladi hop maqsad mana bomdodni shu xira paytda o'qilingan odam odamni tanimagan yana bu bobda ibn umar anas qoyla bin mahramalardan hadisi kelgan abu iso termiziy aytadi bu hadis hasan sahih hadis va bir qancha ahlmlar nabiy alayhi vasallam mashoblar abu bakr umar ulardan keyingi tobinlardan ham bir qanchalari shuni ixtiyor qilishgan shuningdek shofiy ahmad ishoqlar bomdod namozini g'alas paytda o'qish mustahab degan g'alas nima dedik hali tong yorishmagan xira paytda endi yana bir hadis bor bomdodni o'qib bo'lganlarida kishi yonidagi odamni tanirdi deyilgan qanday jamlaymiz bitta hadisda tanib bo'lmasdi deyilyapti bitta hadisda de tanilardi deyilyapti jamlash oson yonidagini tanib bo'lingan uzoqdan ketayotgan odamni tani bo'linmagan mana bu ham hali tong yorishmaganligidan dalil shunday hadislar jamlanadi maqsad bu hadislardan hozir temiza hanafiy mazhabiga raddiya qilyapti hanafiy mazhabida bomdodni sarg'aytirib kunni tongni ya'ni o'qishlikni sunnat deyishadi dalilini hozir keladi yorishib ketib shuning uchun ham biz tomonlarda bomdod o'qib bo'linganda kun yorishib ketgan bo'ladi o'zi kechiktirib o'qiydi bomdodni mana shunga raddiya qilyapti teriziy o'zi muhaddislar aksari chunki shu mazhabda unday emas aksincha ertaroq o'qish kerak mana hozir endi hanafiylarni dalili keyingi bob bir yuz o'n yettinchi bob fajr tongni yorishtirib o'qish isfor <laughs> degani bomdod namozini tongni yorishtirib o'qish bir <laughs> yuz ellik to'rtinchi <laughs> hadis rofi hadishdan men rasululloh sollallohu alayhi vasallamni aytayotganliklarini ajri bomdodni tongni yorishtirib o'qinglar chunki ajri buyuk shunda termiziy aytadi bu hadisni shu savriy muhammad ohda rivoyat qilgan va muhammad ibn ajan ham osim ibn umar ibn qotadadan rivoyat qilgan bu bobda abu aslamiy barzalaslham hadis kelgan termiziy aytadi ibn hadisning hadisi hasan sahih hadisdir bir qancha ahli ilmlar nabiy alayhi vasallam ashoblaridan tobinlardan ham shunday deydi bomdod namozini yoritib o'qish kerak deydi sun sariy ham shunday degan ammo shofiy ahmad ishoqlo aytganki yorishtirishdan maqsad bomdod aniq bo'lishi shak qilinmaydigan darajada bo'lishi u yoritish degani namozni kekiktirish degani emas deb javob bergan ana birinchi tomon demak nima bo'lganda ham hanafiy mazhabi ham osmondan tushib qolmagan uni ham mana salafi bor hanafiy mazhabini ham sahobalardan keltirdi mana tobinlardan salafi bor suyon savri ham shunday degan ekan lekin rojihi narigi tomon bomdodni sh yorishtirmasdan o'qish sunnat hirishla paytida ular mana yorishtirish hadisiga nima deb javob beryapti tong kirganini aniqlashtirish bundan maqsad qilingan bu namozni kechiktirib quyosh chiqadiganga taqab o'qidigan emas bu dalil bu narsaga rasululloh salllohu alayhi vasallam shunaqa o'qimaganlilari balki rasululloh bomdodni tugatyaptilar hamki odam odamni uncha taniy olmayapti agar kechiktirish sunnat bo'lsa o'sha yorishadigan darajada odamlar ham mazza qilib uxlab olardi sal kechiktiribroq o'qilsa nima yomon joyi bor edi ajri ham buyuk bo'lar ekan demak bu narsa iroda qilinmagan ya'ni yorishtirish hadisda yoki yorishtirishdan maqsad shuki bomdodni o'sha xira paytida boshlab uzun o'qish o'qib bo'lganimizda o'zi yorishadigan bo'lib qolgan bo'lishi bunga dalil mana abubakar roziyallohu anhuni sunnatidan ham kelgan bomdodni o'qib bo'lganlarida quyosh chiqib keta degan shu darajada uzun o'qiganlarida mana shu iroda qilingan bo'ladi bo'ladiai mana shu narsani mana ibn iqom kitobida aytganlar bu boshlashda o'zi sarg'aytirib boshlash iroda qilinmagan yani kunni yorishtirish balki tugatishda kun yorishib ketganligi hadisda yani. iroda qilingan deb javob bergan ha? hatto hanafiy l tahoviy ham shunday bomdodni kirgan vaqtda boshlab uzun o'qish kerak tugatganda o'zi kun kuni yorishayotgan bo'lishi kerak masalan rasululloh sallallohu alayhi vasallam bomdod namozida juma kunlarida sajda surasi bilan inson surasini o'qiganlar tartil bilan o'qib ko'ring sajda surasi bilan inson surasini tartil bilan bomdod kirgandan keyin bir yigirma daqiqadan keyin bomdodni boshlangda shu ikkalasini o'qing xususan arab diyorlarida namoz tugatganingizda o'zi kun yorishib ketgan bo'ladi mana shunaqa bo'lgan bu mana yana bir rovyatdan kelin rasululloh oltmish yuz oyat o'qirdilar bomdodda oltmish yuz oyat buxoriy rivoyati bu ham dalil uzun o'qiganliklaridan o'qib bo'lganlarida tonga oshib ketgan bo'lgan bir yuz o'n sakkizinchi bob babpeshinni ertaroq o'qish kerakligi haqida bir yuz ellik beshinchi hadis oysha roziyallohu anhudan aytadilarrasululloh sallallohu alayhi min abi bakr min umar <laughs> men peshinni tez o'qiydigan rasulullohchalik keyin abu bakr keyin umarchalik birovni ko'rmadim deganar demak rasululloh abu bakr umar roziyallohu anhular peshinni ertaroq o'qishgan bu bobda jobir ibn abdulla hobbob abu barza ibn masud zayd ibn ibn anas ham hadis kelgan abu iso aytadilar oysha onamizning bu hadislari hasan hadis ana shuni ahli ilmlar nabiy alayhi vasallam ashoblaridan ulardan keyingilar ham ixtiyor qilishgan ya'ni ertaroq o'qishdi peshinni ali ibn madiniy aytadilar yahya ibn said aytdi sho'ba lekin shu hakim yani. ibn jubayr hadisida gapirgan ekan masuddan rivoyat qilgan hadis bor hadisi deb kim odamlardan uh, behojat bo'lib turib narsa so'rasa deb osha tilamchilik haqida hadis rivoyat qilgan hozir bizga nahli yo'q uni o'sha hadisida xatolikka yo'l qo'ygan roviy uh, hakim ibn jubayr sabab uni rivoyatida shakllar paydo bo'lgan lekin bu hadis o'sha hakimni jubaerdangina kelmagan boshqa rivoyatlar ham unga qo'shimcha kelgan rivoyatlar bor shuning uchun bu roviyda shak borligi bu hadisga zarar bermaydi ya'ni peshinni ertaroq o'qish kerakligiga ho'p endi bu masala peshinni ertaroq o'qish sunnatligi kun issiq bo'lmagan paytlarga xos va havo bulut bo'lmagan paytlarga xos agar kun issiq bo'lsa peshinni kechiktirib o'qishlikka buyurilingan uni hadisi sahih hadis undatil ahkom kitobida boshqa kitoblarda ham o'tdik unipeshinni salqinlatib o'qinglar chunki issiq qattiqligi jahannam otashidan deyilgan bu hadis jamoat bilan o'qishga xosmi salqinlatish ya'ni şey. yoki yakka o'qiganda ham salqinlatish kerakmi bunda ikki xil qavol bor ulamolarda hozir imom termiziy ham buni gapiradi lekin aytmoqchimiz nima bo'lganda ham o'sha hadisni ham olib tushunish kerak bitta hadisni olib olib mana o'qish kerak ekan deb ham tushunish kerak shuningdek havo bulut bo'lsa ham peshinni kechiktirish sunnat dedik sabab quyosh zavolga ketgan ketmaganligi aniq bo'lishi uchun endi bu quyoshga qarab amal qilinganda albatta hozirgi zamonda hech kim quyoshga qarab amal qilmay qo'ygan hamma taqvim bilan amal qiladi shuning uchun bu ehtiyoji yo'q hozir bu bu quyosh bulut bo'lgan yoki quyosh bulut bo'lmaganligidan qat'iy nazar agar havo salqin bo'lsa salqin o'lkalarda yashaydotgan odamlar peshinni ertaroq o'qishligi kerak issiq o'lkalarda yashayditgan odamlarga bo'lsa albatta unda ham jamoat yo'q bo'lsa o'zi o'qiganda peshinni kechiktiroq o'qish unnat jamoat bo'lsa jamoat bilan o'qish jamoat qaysi vaqtda o'qisa ya'ni keyingi hadis bir yuz ellik oltinchi hadis anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam peshini quyosh zovlil ketgan paytdayoq o'qirdilar ya'ni kirganda man vaqt abu aytadilar bu hadis sahih hadis shu bobdagi eng yaxshi hadis bobda b ham hadis bor deyapti mana endi yuqoridagi hadis ishora qilganimiz bir yuz o'n to'qqizinchi bab, issiq qattiq bo'lgan paytda peshinni kechiktirish kerakligi haqida qachongacha deyilsa o'sha issiqni harorati singungacha taxminan bir soat bir yarim soat vaqtga qarab masalan yozgi kunida kun agarda uzun bo'lsa ko'proq bo'ladi ikki soatlab ham kechiktirish imkoni bo'ladi qishki kunda kun qisqa bo'lsa kamroq bo'ladi kechiktirish vaqtga qarab bir yuz ellik ellik yettinchi hadis ab roziylohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam issiq qattiq bo'lsa namozni kechiktiringlar chunki issiqning qattiqligi jahannam otashidan endi savol tug'iladi jahannam qayerda yu yer qayerda bizga yerdagi issiq nimadan keladi jahannamdanmi quyoshdanmi quyoshdan keladi hop o'sha quyosh qayerdan kelgan va undagi jarayon nima edi o'zi quyosh va undagi jarayon umuman olganda o'zi yulduzlardagi jarayon mana shu jahannamiy jarayon otash alanga ya'ni ana shuning uchun uni jahannamni otasiga nisbat berilyapti quyoshni shiddatini ya'ni bu aynan o'sha jahannamni o'zidan kelyapti degani emas o'shanaqa ya'ni o'shanga o'xshash degani tashbih bu termizda aytadilar bu bobda abu said hudriy abu zar ibn umar qosimsuanlardan otasidan va abu muso ibn abbos ana ham hadis kelgan va umardan ham shunday rivoyat qilingan deb bu narsa lekin umardan sahi kelmagan boshqa sahobalardan ya'ni bu bitta umardan kelmagani zarar qilmaydi bu sahobalardan sah keldi abuo aytadilar abu, abu hurrani hadisi hasan sahih hadis bir qancha ahli ilmlar shunday deydi ya'ni issiq qattiqligida peshinni kechitirishlikni sunnat degan abdulloh muborak imom ahmad ishoqlar ham shunday deydi shofiy aytadilar salqinlatish peshinni u masjidga boradigan odamlarga xos xususan uzoqdan kelsa masjidga issiqda keladiku endi ular shuning uchun imom jamoat bilan kelishgan holda kechiktirish kerak odamlar issiqda kelmasligi uchun sal sovutib kelishligi uchun deydi imom shofiy ammo yolg'iz o'zi namoz o'qiyotgan odam bo'lsa yoki o'zining qavmini masjidida ya'ni oldida bo'lsa masjid o'sha yerda namoz o'qiyotgan odamlar bo'lsa unda men istaymanki peshinni shiddat issiq shiddatida ham kechiktirilmasligi kerak deyapti imom shofiy demak kechiktirish hadisi yo yolg'iz o'qiyotgan odamga deyapti jamoat bilan jamoat bilan o'qiydigan odamga deyapti va uzoqdan keladigan odamlarga deyapti ammo yolg'iz o'qiydigan odam yoki uyini tagida masjidi bor odam u kechiktirmaydi deyapti lekin imom termiziy imom shofiyni bu gapiga raddiy bildirib aytadilarki bu masalaga mazhab tutganlarning fikri ya'ni imom shofiyni issiq qattiq bo'lsa peshinni kechiktirish uzoqdan kelayotganlarga xos ediku undan ko'ra deyapti termiziy umuman olganda peshinni kechiktirish sunnat deyish issiq qattiqligida ana yani shu avlodir sunnatga ergashishga shu to'g'riroqdir deyapti masjid uyini oldida bo'ladimi uzoqdan keladimi uyda namoz o'qiydimi farqi yo'q deyapti termiziy hamma vaqt issiq paytda peshinni kechiktirish sunnat bo'ladi jamoat bo'lmasa jamoat kelishib olgan holda o'zi ham nimaga desa chunki ammo shofini mazhabi bo'lsa masjidga ke uzoqdan kelayotganlarga mashaqqat borlarga xos ediku ruxsatni abu zarning hadisida shofiyning bu gapiga xilofligiga raddiya bor deyapti unga qarshi raddiya bor shofiyga u nima abu zarning hadislari mana biz nabiy sallallohu alayhi vasallam bilan safarda edik bilol peshinga azon aytdi shunda nabiy sollallohu alayhi vasallam ya bilal abrit, summa abritabrit ey bilol sovut havoni so'nga yana sovut ya'ni kechiktir hali azonni hali aytma azon deganlar kechiktir imom termiziy shuni dali aytyaptiki agar maqsad faqat uzoqdan kelayotgan odamlarni rioya qilib kechiktirishga buyurilgan bo'lganda shofiy aytgandek hozir mana shu yerda rasululloh safarda hamma sahobalar atroflarida jamlanib turib kechiktirishlaridan nima ma'no bor uzoqdan kelishga ular hojati yo'q ediku deyapti haqiqatdan bu gapda jon bor endi hozir masalani xulosasi abuuzar roziyallohu anhu aytyaptilar rasululloh sahobalar bilan bir joyda o'tirisibdi hammalari bilol peshinga azon aytyapti vaqt kirganda rasululloh to'xta halmas deyaptilar salqi hop mana o'zlari oldilarida jamlanib turgan odamlar bilan ham salqinlatyaptilarku uzoqdan kelayotgan odam yo'q imom shofiy bo'lsa uzoqdan kelganlarga xos edi salqinlatishni yani ana shu demak haqiqatdan bu umumiyligiga dalil imom shofiy aytgandek emas uzoqdan keladimi yaqindan keladimi uyda o'qiydimi issiq qattiq bo'lsa salqinlatishlikka ishora mana bu endi imom shofiyni atborlariga javob qilib aytadiki termiziyni bu gapga sahobalar hammasi har joyda salqinlarda yotgan bo'lgan rasululloh ularni chaqirsalar baribir kelishga majbur bo'lishgan deydi bu gapham unaqangi darajada bir tuzuk raddiya emas sabab hammasi har joyda soyada yotgan bo'lgani bilan uzoq uzoqlarga ketib qolgan bo'lmaydiku baribir o'sha yaqin atrofda o'tirgan bo'ladiku bu gap unaqangi quluq mutasiblikdan boshqa narsa xulosa imom termiziyni gapida jon bor umumiy uyda namoz o'qiyotgan odam masjidga borayotgan odammi zohiridan issiq qattiq bo'lsa sal qiladi o'qishligi sunnat endi ba'zi ulamolar aytadiki imom termiziy shofiy bo'lgan deydi masalan biz muqaddimd aytdik imom termiziy bugungi johillar tili bilan mezhap, aytganda bemazhab bironta mazhabni mazhab deb e'lon qilmagan o'ziga ba'zilar lekin imom termiziyni bu gapdan qutqarmoqchi bo'ladi yo'q uni shofiy bo'lgan mazhabi deydi mana shu ish hozir imom shofiyga radde berayotganligi termiziy imom shofiy imom termiziy ya'ni shofiy bo'lmaganligiga dalil aytaylik ular aytgandek imom termiziy shofiy bo'lgan taqdirda ham manabu ko'r muritlar ko'rlik qilib bitta mazhabga yopishib degandek bunaqa bitta mazhabni mazhab tutbolmagan raddiya beryapti ui kegan imom termiziy shofiyga raddiya berishga haqqi bormikan u kishini bir o'zlarini mazhabi borligidan shunaqa dalil chiqadi bundan ya'ni shunga binoan bu bitta mazhab to'rtta mazhab degani emas bu mazhablar ya'ni muhaddislarn har birini o'zini mazhabi bor xullas mana imom ahmad mazhabi ham shu issiqdami uydami ya'ni jamoatdami qayerda bo'lgan taqdirda ham kunni issig'ida peshinni deydi sunnat degan deganah bir yuz ellik sakkizinchi hadis abuzar roziyallohu anhudan rasululloh soallallohu alayhi vasallam safard edilar o'sha so, hadis keltirilyapti rasululloh bilan abu zar bordilar bilol bordilar bilol qomat aytmoqchi bo'ldi rasululloh sollallohu so, alayhi vassallam abrit salqinla dedilar so'ngra yana turib qomat aytmoqchi bo'ldi rasululloh alayhi salalohualayhi vasllam sal qiladi dedilar hatto tepaliklarni soyasini ko'rdik ya'ni shu darajada peshinni kechiktirdilarki rasululloh sallallohu alayhi vasallam tepaliklarda soya paydo bo'ldi bu nimadan dalil quyosh og'ib qoldi asr tomonga degani o'shanda chunki tepaliklardan soya paydo bo'ladi quyosh tikka paytda peshin kirganda tepaliklarda soya bo'lmaydi so'ngra qomat aytdi oxiri bilol keyin namoz o'qidilar sunda rasullohsallalloh alayhi vasallam inna shiddatal har min fayhi jahannam an salat aytilarissiq qattiqligi jahannam otashidan namozni salqillatib o'qinglar ya'ni mana ya'nisha safardami muqimlikdami masjiddami uydami qanday bo'lsa ham zohirdan shu chiqyapti abu esa aytadilar bu hadis hasan sahih hadis bir yuz yigirmanchi bob asr asrni tezroq o'qish kerakligi keshiktirish mas tezroq bir yuz ellik to'qqizinchi hadis oysha roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam asrni o'qiganlarida quyosh hali u kishining hujralarida bo'lardi oysh onamizning yani. hujralarida bo'li va fay soya hali hujralaridan chiqmagan bo'lardio ya'ni rasululloh asrda shu darajada tez o'qiganlarki vaqt kirganda quyosh hali oysha onamizni uyida bo'lardi nima degani ya'ni quyoshni nuri tushib turardi endi agar aslida kechiktirgan bo'lganlarida uylariga quyosh kirmaydigan bo'lib qolgan bo'lishi kerak uylariga quyosh kirayotgani hali quyosh tepada degani aslida o'qiyotganlarida va hujralaridan hali fayz zohir bo'lmagandi deganda ikki xil tafsir bor buni birinchisi hujralaridan osh onamiz hali quyosh chiqib ketmagan bo'lardi degan faydan maqsad quyosh bu ham o'sha erta o'qilganligidan kinoya ikkinchi tafsiri hujralaridan hali soya zohir bo'lmagan bo'lardi degani ya'ni quyosh yani, tikkaligidan hali asr vaqti endi kirganda hujralaridan hali soya hosil bo'lmagan bo'lardi bu ham o'sha erta o'qiganligiga borib aqd maqsad asrdi quyosh tirikligida o'qiganlar rasululloh quyosh botishga yaqinlashmay turib o'qiganlar bu bobda anas abu arva jobir ro hadislardan ham hadis kelgan va rofiydan yana nabiy sallallohu alayhi vasallam asli kechiktirganliklari haqida ham rivoyat kelgan lekin sahih emas abu bu aytadilar oysha onamiz yuqoridagi hadisi hasan sahihdir ahli ilmlar shuni ixtiyor qilgan sallallohu alayhi vasallam alayhivoblaridan ham masalan umar abdulloh masud oysha anas va bir qancha tobilar ham aslini tezlatish kerak deyishdi kechiktirishlikni yoqtirishmagan abdulloh muborak shofiy ahmad ishoqlar ham shunday degan bir yuz oltmishinchi hadis ans muborik roziyallohu anhudan roviy alob abdurahmon aytadi biz anasini basrada uyiga kirdik basr iroqda sahobalar fath fat keyin o'sha şey ko'chib ketib yashagan ko'pchiligi bunda peshindan chiqqan vaqtimiz edi biz o'sha i̇şte tobinlar peshindan chiqib anasini oldiga kirishyapti anasining uyi masjidning yonida edi keyin peshinni o'qib chiqib qarang masjidda tobinlar anasi uyga kirsa anas ki, qumu fasolul asr tuyla asrni o'qinglar dedi hozir peshinni o'qib keldi masjidna uyni yonida u masjid keyin biz turdikda asrni o'qidik asrni tugatganimizdan keyin anas aytdiki men rasululloh sollollohu alayhi vasallamni aytganlarini eshitganman tilka munafiq kanat bayna qornay shayton qoma ana o'sha u munofiqning namozidir quyoshni poylab o'tiradida qachon quyosh shaytonni ikki shoxini orasiga kelgach turib to'rt marta cho'qib oladi ollohni unda judayam kam eslaydi ya'ni hozir peshinni o'qib boq masjidda anasini uyiga kiryapti Anas tobenlar anasi birdan asrni o'qiyapti qarang mk asrni kirgandan o'qidi degani endi nima uchun bunday qilganini tushuntirib beryapti anas chunki asr namozini kechiktirish to quyosh shaytonni shohiga borgunga qadar ya'ni botadigan paytga borgunga qadar keyin turib pitirlab to'rt marta cho'qilab cho'qilab o'qib olish nima deganini ham bilmay ollohni judayam kam zikr qilib ichida namozini bu munofiqning namozi deganlar shuning uchun ham aslida o'shanga qadar kechiktirmaslik kerak debdilar ya'ni kirgan yo'q o'qish kerak shu darajadaki ikkalasi bir biriga ulanib ketganday bo'lyapti peshin bilan asr bilan endi savol tug'iladi peshinni nimaga mana mashidni bunchalik kech o'qishgan hozir shunday anasini uyi masjidni yonida odamlar peshinni o'qib bo'liboq shunday chiqyapti anasini uyiga kiryapti anas majid asida o'qiyapti nimaga peshinni b kechiktirilgan desa umaviylarni shunaqa qilig'i bor edi o'tdek hajjoj o'shalar chiqargan bu ishni ular peshinni kechiktirib o'qishlikni o'ziga shu odat qilib olgan bu o'sha quyosh qattiq paytida peshinni salqinlatinglar degan narsadan ularga hujjat bo'lib bergan bu o'sha sabab ular doimiy odatga aylantirib olgan o'sha narsani lekin endi bu darajada emasda lekin mayli peshinni salqinlatish kerak lekin bu darajada emas ya'ni shunday o'qib bo'lyaptiki jamoat peshinni u yoqda asrda o'qiyapti qazo bo'lib ketadi degani chiqadi jamlashga o'xshab qolyaptida bu ikkita namozni ho'p endi asrda nimaga anas uyda o'qiyapti masjidga chiqmay uyni tagida masjid bor qarang chunki aytdik umaviylar asrni ham işte. kechiktirgan ana shuning uchun o'sha şe shaytonni namoziga yani shaytonga sig'ingan munofiq namoziga o'xshamasligi uchun anas masjidda namoz o'qilishdan o'sha kechiktirib ya'ni avval uyda o'qib olgan namozni vaqt kirgandayoq mana bu umaviylar qilgan ish asrni quyosh shaytonni shoxiga borganda o'qishlikni munofiqni namozi degan endi qarang munofiq namoz o'qirkanmi qazo bo'layotganda turib shosha pisha pitirlab namoz o'qib olish u iymonga dalil emas ekan munofiq namoz o'qir ekan mana agar munofiqlik hozirgi odamlar o'ylagandek ichida umuman islomni yomon ko'rish nomigagina odamlarni oldida o'zini musulmon ko'rsatishgina munofiqlik bo'lsa shu joyga e'tibor bering mana bu odam hech kim uni ko'rmayotganda turib o'sha quyosh botayotganda shayton shohiga kelganda to'rt rakat ollohni juda yam kam zikr qilib namoz o'qib olishligi nima kerak edi unga u o'sha turib shosha pisha to'rt rakat namozni o'qib olayotgani daliliki o'zini mo'min sanaydi u qazo bo'lib qolishdan qo'rqyapti degani ha endi qazo bo'lib qolishdan qo'rqib turib pitillab namoz o'qigan odam munofiq bo'lsa umuman o'qimagan odam kim bo'ladi endi kofir bo'ay o'tib ketaveradi besh mahal namozlar kuniga yillab u hayolim bir chidigi ham kelmaydi munofiqki o'sha shosha pisha ollohni kam zikr qilib bo'lsa ham o'qirekan namozni umuman o'qimaydigan odam kim bo'ladi endi umuman ollohni zikr qilmaydigan kofir bo'ladi u odamlarga yoqadi endi mana bugun o'sha ahli ilmlarga ham yoqadi odamlarga yoqish uchun ha benamozni musulmonga chiqarish lekin dalillarga qarash kerak inson bilan qarang mana nima deb javob berib bo'ladi mana shu narsalarga odamlar jumhur kofir demagan deb bahona qiladi biz mana man benamoz kitobida o'tdik iqoim kitobida jumhur deb kimni aytilinadi o'zi bugun bir million odamdan ko'pi qanaqa fikr qilsa o'sha jumhur deyiladimi sakkiz milliard odamdan yoki bir milliard musulmondan ko'pi nimani o'ylasa o'sha jumhur deyiladimi yo'q jumhur u ahli sunnaal jamoani jumhuriga qarash kerak sahobalar jumhuriga jumhuriga muhaddislar jumhuriga qarash kerak jumhur degani to'rtta fuqaroni uchtasi degani emas ya'ni hanafiy shofiy molikiy hambalini ko'pchilik shunaqa deb o'ylaydida uchta imom kofir demagan bitta ahmad kofir degan ana de, de. shu uchun jumhur jumhur to'rtta imom emas jumhur qarang tarixdan sahoba tobinlardan ana shular jumhur deyiladi kim musulmon degan uni hech qaysi musulmon demagan sahobalardan balki namoz o'qigan odam munofiq deyishyapti maqsad asrni tez o'qish kerak shaytonni shohiga boradigan qilib endi bitta savol tug'iladi quyosh botayotgan paytda shaytonni shoxiga boradi deyilyapti ya'ni shayton o'sha yerda o'tirib oladi quyosh chiqayotgan paytda nima uchun anvi shaytonga sig'inaydigan quyoshga sig'inaydiganlar unga sig'ingan bo'lishi uchun endi biz bilamizki hozir mana geografiyadan quyosh har doim qayerdadir chiqayotgan bo'ladi har doim qayerdadir botayotgan bo'ladi demak shayton qayerda bo'lsa aylanib yuradi quyoshni botayotgan joyini kuzatib ba'zilar shunday degan qayerda bo'lsa quyosh botayotgan joyda o'sha yerga borib oladi u yer yuzini aylanib yuradi o'sha yerda botgan chiqayotgan joyida quyoshni o'tirib o'ziga sig'inayotgandek ko'rsatadi odamlarni ba'zi aytganki bu bitta shayton emasda shaytonlar qancha shayton bor taqsimlab tashlaydi hamma mintaqaga bittadan shayton bor o'sha yerda chiqayotgan botayotgan joyida quyoshni o'tiradi o'ziga sig'ingandek qilib ko'rsatadi odamlarni bir yuz yigirma birinchi bob fi babusalatul asr asr namozini kechiktirish haqida ham rivoyatlar bor bir yuz oltmish birinchi hadis umsalam onamizdan aytadilar ka rasululloh sollallohu alayhi vasallam rasululloh sollallohu alayhi vasallam peshinni sizlardan ertaroq o'qirdilar sizlar bo'lsa asrni rasulullohdan ertaroq o'qib qo'yapsizlar ya'ni peshinni ertaroq o'qiganlar rasululloh sallloh alayhi vasallam aslida kechroq o'qiganlar degan gap chiqyapti bundan hozir lekin aytdik kechroqligni qanchalik aytilmayapti shuning uchun bu yerda maqsad nima deb tushunamiz yuqoridagi ana an hadis bilan jamlab bu hadisni asrni kirganligini aniqlagach kechiktirish kerak ya'ni o'sha ma'no kechiktirishlikdan maqsad kirganligini aniqlashtirish lekin u quyosh sarg'ayib qolguncha kechiktirish emas u qaytarildi chunki abu iso aytadilar bu hadis ismoil ibn ulayadan rivoyat qilingan ibn va abu mulaykadan salamadan shunaqa rivoyat kelgan shuning uchun ham ma xulosa qilaoytganda buni sharhida ulamolar aytishgan asrni tezroq o'qish hadislari bu kechiktirish hadislaridan muqaddam qilinadi ya'ni ustun qo'yiladi sanat jihatidan ham ma'no jihatdan ham o'shalarga amal qilinadi kechiktirmaslik sunnat aslida ho'p keyin <gün> bir yuz oltmish ikkinchi bir yuz oltmish uchinchi hadislar deb keltiribdi de asli bu hadis raqam bo'lmasligi kerak yuqoridagi imom termiziynin gaplariga qo'shimcha ilova gap bu mana shunaqa qilib bizni shu kitobda hadislar adadini ko'paytirib yuboribdi mayli o'qib qo'yamiz uni ham qo'yamizyogani uchun bir yuz oltmish ikkinchi hadis imom termiziy aytadilar men kitobimda yana topdim ali ibn hujr xabar qilgan ismoil ibn ibrohimdan bu bo'lsa ibn jurayshdan o'sha ma'nodagi hadis yana shundan ekana bir <laughs> yuz oltmish uchinchi hadis ham benga beshmoz aytdi deydilar <laughs> unga ismoil ibn yana osha isnot bilan mana shu sahihroq ko'rinib turib ikkitasi hadis emas qo'shimcha yuqoridagi <laughs> hadisga ilova ya'ni muhimi shu yerda mana bu bob tugadi keyingi bob shom namozining vaqti haqida inshaalloh keyingi shu bir yuz oltmish to'rtinchi hadisdan davom ettiramiz allohu alam